kitoblarni qimmat bo'lgan o'sha paytda kitoblar. Aytadiki, qizil tuya narxida turadigan kitoblar sotib olganlar. Qizil tuya degani hozirgi eng qimmat mashinalar deganda, qizil tuya degani eng zo'r markat degani, eng zo'r BMW degani agar bilmaysiz. O'shanaqa pulga sotib olganman degan. Butun dunyoning lol qoldirgan, u kishini kitobida qoldirgan prinsiplarni men sizga aytaman. Qancha kitob o'qigan bo'lsam, kitoblarni o'qisha ketelni tadbirkorlari, zo'r-zo'r tadbirkorlarni aytgan gaplarini ichida Abdulloh ibn Muborak bobomiz aytgan gaplarni gapiryapti. U kishi 3 asr oldin gapirib o'tgan bu gaplarni. Ular o'sha kitoblarni ingliz tiliga, fransuz tiliga, boshqa nemis tiliga tarjima qilganda gapirib beryapti o'sha gaplarni. Bizni ota bobomiz gapirib o'zimizga qaytib kelyapti, biz vau deb turibmiz. Gaplarni eshitdik. Bilim bilan qilgan har bitta narsa. Samarqandga, Buxoroga, Xivaga borsangiz, imoratlarni ko'rishingiz mumkin. 7-8 asrlardan beri turgan imoratlar bor, undan ham uzoqroq turganlar bor. Bu imoratlarni qarasangiz, armatura bo'lmagan, sement bo'lmagan, kran degan narsa bo'lmagan, lekin qurilgan. Chunki ilm asosida qilingan har bitta narsa. Rashodlar bilan qilingan. Ulug'bek bobomizni mana hozirgi kun, hafta, oy soatlar kabi o'lchamlarni o'zining observatoriyasida shu hisob kitob qilgani hozirgi zamon teleskopi dan ozgina farq bor. 1 soat, 1 yarim soatni xato bo'lgan o'sha paytda. Ozgina xato bilan chiqqan. O'sha paytda qilgan edim o'sha ishni. Chunki har bitta narsa ilmga asoslanadi. O'sha uchun biz nimadir qilamiz, ilmga asoslanamiz. Va mahsulotning yaxshi bo'lsa reklamaga hojat yo'q degan tushuncha bu noto'g'ri tushuncha. Reklama qilishimiz kerak. Yana bir to'siq bor, yana bir tushunchalardan bittasi bor. Halol yo'l bilan katta biznes qilib bo'lmaydi deganlar. Halol yo'l bilan katta biznes qilib bo'lmaydi. Agar sizning niyatingiz shunaqa tushuncha bo'lsa, demak siz biznesingizni qilib qo'yishib halol bo'lmagan usullar bilan qilaverasiz degan. Shunga olib keladi degan. Va barakani kim beradi desangiz, sağ olsa, kim beradi barakani? Alloh beradi. Ishingizni yaxshilanishini kim beradi? Alloh beradi. Shuning uchun Alloh taolo qilma degan narsani qiladigan bo'lsangiz, qanaqa qilib baraka Xudo berishi mumkin? O'sha uchun qilayotgan ishingizni, faoliyatingizni halolligiga e'tibor qaratishingiz kerak. Halol bo'lmasa bu biznesingiz uzoqqa bora olmaydi. To'g'ri, qisqa muddatda qanaqadir foyda ko'rishingiz mumkin, lekin boshqa joydan zararlarni ko'rasiz. O'sha narsani ko'rmaslik uchun halol yo'l bilan. Halol yo'l bilan ham katta bizneslar qilsa bo'ladi. Milliard oboratlar qilsa bo'ladi. Va buni siz qila olasiz. Bu qilingan, hozir qilayotganlar bor, keyin ham qiladiganlar bor. To'g'ri, halol yo'l bilan ishlash oson emas. Qo'shlaman, chunki halol bo'lmagan usulda qilish oson. Lekin qilsa bo'ladi. Va siz mas'ulsiz, jamiyatimiz uchun, xalqimiz uchun biznesingizni halol yo'lda qilishga mas'ulsiz. Sizga Alloh taolo shu biznesni bergan. Shu biznesni boshqarishni, yuritishni bilimini bergan. Odamlarni sizga ishontirib bergan, shu mahsulotni ishlab chiqarishni, sotishni, xizmat ko'rsatishni bergan. Iste'dodni bergan, jasoratni bergan, tavakkal qilishni bergan, bergan shu narsa. Va shuni siz yaxshilik ustida qo'llashingiz kerak. Yaxshilikni ko'zlab ishlatishingiz kerak. Yomonlik yo'lda emas. Odamlarga zarar beradigan yo'lda emas. Shuni birinchi anglab olish kerak. Mana shu sizni tugmani to'g'ri qadashingiz bo'ladi. Mana shu yerdan boshlanadi. Tugmani to'g'ri qadash. Agar shuni to'g'ri qilsangiz, qolganlar to'g'ri bo'lishi oson bo'ladi. Yana bir tushuncha bor. Biznesmenlar bilimlarini hech kimga o'rgatmaydi. Biz mana shunday bir davrani, shunday bir jamiyatni, shunday bir odamlarni bir to'planishini tuzyapmizki, ular bilimni tarqatishdan qizarmaydigan odam. Ular bir-biriga maslahat berishdan, yo'l-yo'riq ko'rsatishdan yashirmaydigan odamlar bilimni.